Start berganimizga mana, aziz do'stlar, 2 kun bo'ldi, aziz do'stlar. Final kuni ham aniq bo'ldi. O'yinga 5 dona qop-qora цвет dagi Captiva avtomobillari 200 rubl evaziga, ya'ni bir dona energetik yoki bir dona shaurmani puliga, aziz do'stlar, mana shu avtomobilni aynan siz yutib olasiz. O'yinga ishtirok etadigan payt keldi. Niyatda yaxshi qilamiz, aziz do'stlar. 355 dona общий prizimiz, 5 dona mana qop-qora цвет dagi Captiva avtomobillar 200 rubl evaziga, aziz do'stlar, 3000 rubllik, 2000 rubllik, 1000 rubllik va yangi turga biletlarni tashkil qiladi. O'yinga ishtirok eting, avtomobilni birini yutib oling, mazza qilib haydab yuring. O'yin aksiyasi bilan birga chiroyli, aziz do'stlar. Ya'ni 5 dona bilet xarid qilsangiz, 6 dona qilib yozib beraman. 10 dona bilet xarid qilsangiz, 13 dona qilib yozib beraman. O'yinga ishtirok etadigan payt keldi. Ashaddiy akam bo'lasiz, nomer 1 kanalini ashaddiy muxlislari. Shu yerga misol, aziz do'stlar. Gazini bosamiz, o'yinga ishtirok etamiz, avtomobilni birini yutib olamiz, mazza qilib haydab yuramiz. Siz qaysi mamlakatdan bo'lishingizdan qat'iy nazar o'yinga bemalol ishtirok eta olasiz. Rossiya, Rossiyaning uzoq shaharlari, O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Turkmaniston, qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar ekranda ko'ringan WhatsApp raqamlariga aloqaga chiqamiz. "Salom, bilet bormi?" deb yozamiz va barcha ma'lumotlarni shaxsan o'zim tashlab bergan holda, savollaringiz bo'lsa, tushunmaydigan joylaringiz bo'lsa, yozishlaringiz mumkin. Barchasini shaxsan o'zim hammasini tushuntirib bergan holda barcha savollaringizga javob berib o'taman, aziz do'stlar. Ana endi, aziz do'stlar, avtomobillarni puliga keladigan bo'lsak, har biriga 5 dona qop-qora цвет dagi Captiva avtomobillarni har biriga 700 ming rubldan beraman. 700 ming rublni shitira sanab beraman, aziz do'stlar. Prямой efirda o'zida yo'q, shaxsan o'zim telefon qilgan holda avtomobilni xohlasa, karnay savdolari ostida avtomobilni shaxsan o'zim eltib topshiraman. Avtomobilni pulini xohlasangiz, сразу kartangizga tashlab beraman yoki наличка, aziz do'stlar, eltib topshiraman yoki pasportingizga dollar qilib ham tashlab beraman, aziz do'stlar. O'yinga ishtirok etadigan payt keldi. Nimani kutyapsizlar, aziz do'stlar? Mana shu avtomobilni birini yutib olishga nima yetsin? Mana shu baxtli inson aynan siz bo'ling, avtomobilni yutib oling, mazza qilib haydab yuring. 5 plus 1 aksiyasi bilan birga, 10 plus 3 aksiyasi bilan birga 200 rubl evaziga mana shu Captiva avtomobilni yutib oladigan payt keldi, aziz do'stlar. Mana shu aynan siz uchun 5 dona qop-qora цвет dagi Captiva avtomobil, aziz do'stlar. Captivani ashaddiy muxlislari shu yergamisizlar, aziz do'stlar. Ekranda ko'ringan WhatsApp raqamlariga aloqaga chiqadigan payt keldi, aziz do'stlar. O'yinga ishtirok eting, avtomobilni yutib oling, mazza qilib haydab yuring. Qani endi ketdik video обзор avtomobillarga.